tinchlik. Ushbu tushuncha barchamizni ona vatanning qadriga yetish, musaffo osmon osoyishtaligimizni ta'minlashda o'zlarining munosib va mardonavor xizmatlarini ayamagan urush qahramonlarini e'zozlashga va yod etishga undaydi. Mamlakatimizda 9 may xotira va qadrlash kuni bayramining o'tkazilishi, shuningdek 2 jahon urushida halok bo'lganlar xotirasini abadiylashtirish, bugun ham harbiy safda turib, vatan obro' e'tiborini yuksaltirishga, yoshlarni ma'naviy axloqiy jihatdan tarbiyalashga hissa qo'shayotgan faxriylarni e'zozlash hamda moddiy rag'batlantirish masalasiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Sana munosabati bilan Andijon viloyatida o'tkazilgan tadbirlarda ham ana shu ezgu fazilatlar o'z ifodasini topdi. O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi viloyat kengashi bayram munosabati bilan faxriylar kengashi a'zolari va faollarga ehtirom ko'rsatdi. Partiya tashkil topganidan to bugunga qadar o'z oldiga qo'ygan maqsad va vazifalarni amalga oshirishda ustozlar tajribasi katta maktab bo'lganligi qadrli. Shogirdlarga hayot va kasbiy faoliyatda yo'ldosh bo'lgan quyunchak nuroniylar e'zozimizdasiz, dedi tashkilotchilar. Keksa avlod vakillarini qo'llab-quvvatlash, ularga ko'rsatiladigan tibbiy xizmat sifatini oshirish, yolg'izlarning ijtimoiy himoyasini kuchaytirish borasidagi islohotlar Xalq demokratik partiyasining ustuvor masalasi ekanligiga oid misollar keltirildi. Biz tariximizni yaxshi bilmasdan turib, kelajagimizni qura olmaymiz. Albatta, biz har bir ishlarimizni rejalashtirayotganimizda bobolarimizni, momolarimizni qilgan, bizni oldingi avlodlarimizni qilgan ishlarini o'zimizda tatbiq qilishga harakat qilamiz. Mana shu 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan ham bugun o'sha davrlarda o'zini mehnatlari bilan fidoilik ko'rsatgan insonlarni xotirlab va bugun safimizda yurgan insonlarni qadrlash. Bugun O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi Andijon viloyat kengashi tomonidan faxriylar kengashi a'zolari bilan o'tirib, mana shu davrlarga bir nazar tashladik. Tarix haqida 2 gaplashib va oldimizga qator vazifalarni qo'yib oldik. Otaxon partiya faoliyatida ustoz shogird an'analarining davom etishi xalqimiz farovonligi yo'lida muhim tashabbuslarni ilgari suruvchi yosh siyosatchilarni maydonga olib chiqayotgani e'tirof etildi. Ayniqsa partiyaning yoshlar qanotini kuchaytirishni ko'zlab, ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiyotga o'zini daxldor sanagan kuchlarni a'zolikka jalb qilishdi. Nuroniylarning roli katta ekanligi mamnuniyat bilan tilga olindi. Hayot yo'li ibrat, tajribalari maktab bo'lgan partiya faxriylarining xizmatlarini ado qilish mushkul vazifa, ammo bir chimdim e'tibor ham nuroniylar xursand etib yubordi. Bayram sovg'alarini qabul qilib olgan ustozlar, vorislik tuyg'usi bilan faxrlanayotgan shogirdlardan ko'ngli iftixorga to'ldi.